Vitefon g'o'za ko'saklari yetilishi va ochilishini tezlashtiruvchi stimulyator. Vitefon g'o'za ko'saklarining yetilishini va ochilishini tezlashtiradi. Natijada paxta hosilini erta muddatlarda qulay iqlim sharoitlarida terib olish imkoniyati yaratiladi. G'o'za ekini tepa qismidagi ochilmay qolgan ko'saklar ochilishi natijasida paxtani bir terimda va yuqori hosildorlikda yig'ib olinadi. Paxta terimida sarflanadigan qo'shimcha ishchi kuchi va xarajatlarning oldi olinadi. Qo'llashdan avval agronom maslahatini olish tavsiya etiladi.